Qani fayzimizni bersin. Bugun man Hillcard geroyida listaman. It bu bilan itvachan dumi ham bor ekan, chayon dumi bilmayman. Hop, красный buff ham chiqib qoldi. Birinchi bo'lib albatta красный buff turamiz. Hillcard uchun kerakli buff. Buffim yerdamiga kirib ketdi. Yo'q, uni ham Franko tortib kerak. Qanday bilan hook ko'ringani yo'q-u, chala. Ruber ADKga farm olib beryapti. Mayli, olib beravering, брат. Biz bayvaqt kelib yuborsangiz ekan yaxshi bo'lardi. Bular azoblaydi-yu hozir man Franko man buff turgan. Voy, challar yana kelib oldi. Undan ko'ra keling, брат, shu buffni ko'tay sikib qo'ya qoling. Серьезно, jalab. Azob. Yoz yana kelib oladi-da, блядь. Man buni, блядь, Hillcard sekin catch qiladi-yu, listda, сука. Umuman bo'lganda ham biron nima qilib yuborardim. E, tegmadi, tegmadi, ko'zi g'ilay, qo'li qiyshiq chala. Voy, Chani ham kelib oldi, блядь. Buffimni olay ketaman, akalar, buffimni olay. Voy, bo'ldi, bo'ldi. Jon akalar. Ketdik, ketdik, ketdik. Блядь, река ga borib jon to'ldirib kelayman. Hozir og'zingga beraman borib, u блядь, Gveniya ham kelib oldi. Ya, bu ulgurmaysiz. Baribir adigaga farm olib beravering. Ulgurmaysiz. Hozir o'zim bir nima qilib yuboraman. Cho'q 100 dollar. Ma harom ko't, блядь. Bu yoqqa ko't yiban jalab. Franko bilan mishqorin, сука. Hop, cho'q 100 dollar. Блядь. O'ynashmagin arbob bilan. Yo, o'ynashmagin Hillcard bilan. Hillcard uruq shapaloq bilan gandon, блядь. Shapaloq bilan yalang'oyoq Franko.